Yurtdoshlar, birodarlar, 2025 ro'za ayyomi o'ynagingiz muborak bo'lsin. Mana bu karnaning tomirlatadigan dorisi. Mana shu tog'oramizga, mana shu nimamizga qalamchalarni solamiz. Bular 10 litr suvga tayyorlaymiz. Yana bor dorisi. Uje mana bu qalamchalarimiz uje ko'klashni boshlabdi. Novda pinniga yorishni boshlabdi. Mana shuni ichida shundan nomlar yozilgan holatda mana avatar qalamchalarimiz garantiyalik. Kimki boqlamasa mana shundan tayyorlayman. Bundan gidetda 2000 donaga yaqin qalamcha bor. Yana boshqa namatlarni ham tayyorlaymiz. Mana bu yerda ham qalamchalarimiz bor. Har bittasi sorti bilan yozilgan. Keyin mana bu yerda ham qalamchamiz bor. Buni ham bananas deydi. Mana bu yerda ketmandasi uzun qalamchamiz. Ular ham tayyorlanadi. Ular ham har bitta sortiga qarab turib, karnavin dorisiga tayyorlanib turib ko'chat qilinadi, aralash qilinmaydi. Har bittasi o'zini nimasida, upovka nimalarida tayyorlanib, upovka qilingan nimalarda tayyorlanib, ko'chatlarga tayyorlanadi. Stakanlarga tayyorlanish jarayonini ertaga Xudo xolasa ko'rsataman sizlarga.